Toshkentga ketyapman. Voy, Toshkentda nima bor? U yerda odamlarni bilasanmi? Seni yutib yuborishadi. Oldim. Arava tortib ketyapti. Hozir so'raymiz, qayerga ketyapti deb. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Charchamasdan. Xo'sh, qayerdan kelib qayoqqa ketyapsiz? Bu Andijondan kelib Samarqandga ketyapman aka. Nima maqsadda? Ha, sayohat qilgani. Yaxshi-ku, Registonda. hozir siz Andijondan yo'lga chiqdingizmi? Ha, Andijondan yo'lga chiqqanman. Ha, juda ko'p-ku bu yuklaringiz. Nimalar bor bu yerda? Hop. Bunda olishim bor, yaltirab tayinga soladigan uch anaqasida kiyimlarim. Anaqa. Biz Yo'langan. hozir mana Bo'ka Begovodni ko'prigi.